Homiladorlik testi adashishi mumkinmi? Soxta musbat holatlar. Birinchisi, bola tushgandan keyin 2 oy davomigacha qonda HG miqdori saqlanib turadi va biz test o'tkazsak, testimiz plyus ko'rsatadi. Ikkinchi holat, homilador bo'lish uchun turli xil dori vositalarini, gormon preparatlarini qabul qilish. Uchinchi holat, xorion gonadotropin ishlab chiqaradigan o'smalar, ya'ni turli xil kistalar bo'lishi mumkin. Bunday holatda ham test musbat bo'ladi. Qachon test manfiy chiqadi? Birinchi o'rinda, ko'p miqdorda suyuqlik qabul qilib test bajarish, ya'ni siydikni o'ta suyultirib yuborish, siydikda xorion gonadotropin konsentratsiyasini past bo'lishi. Ikkinchisi, testni erta muddatlarda bajarish. Uchinchisi, bu срок i o'tgan test, ya'ni muddati o'tgan test, yaroqsiz testlardan va noto'g'ri foydalanish oqibatida testimiz noto'g'ri ko'rsatkichlar ko'rsatadi. Birinchi o'rinda, testni to'g'ri tanlash kerak, yaxshi sifatli testdan foydalanish kerak, iloji boricha ertalabki концентрированный siydikdan foydalanish kerak va test bajarish qoidalariga rioya qilgan holatda qilish kerak. Bundan qiziqroq ma'lumotlarni olish uchun, albatta, bizning sahifaga obuna bo'ling.